Yangi uy qurdingizmi? Endi uni qanday jihozlash haqida bosh qotiryapsizmi? Eski mebellar interyeringizni buzadi. Bitta-bitta jihoz qidirish vaqt va asabni oladi. Luna yotoqxona komplekti siz uchun mukammal yechim. Krovat, tryumo, komod, keng shkaf va tumbalar hammasi bitta dizaynda, high-tech uslubida zamonaviy ko'rinishi uyingizga mos tushadi. Ko'tarma mexanizmli krovat joyni tejaydi. Ortiqcha buyumlar uchun keng komod. Funksional tryumo sensor oynalari bilan va keng shkaf sizning oilangizni kiyimlarini sig'dira oladi. Bu yotoqxona to'plamimizda jami bo'lib 10 ta tortma mavjud. Shkaf ichida kodli yashirin seyf ham mavjud bo'ladi. Germaniya mexanizmlari, sifatli materiallar va kafolat bilan siz o'zingizni xotirjam his qilasiz. Yangi uy, yangi hayot, uni qulay va zamonaviy mebellar bilan bezashni xohlasangiz, hoziroq pastdagi tugma orqali ro'yxatdan o'ting.